Dostlar bana bir yerde ciddiyem çıroyla avtomobilimiz kop geçipti. Benim bu 6. seriye kıtı. Bu çekkerokta bu gene için narkını yama işte testten çıkarıp kalın. Bana dostlar narkı 5 milyon 400'ü 46 mi yakin. BMW 6. seriye kıtı. Suite idiotini paralarımız. Rengi kızıl lentelerde koyuştu. Satışke tayyor. Şimdi o barı patarka kalıp bir orsak bu arada 80 bin dolardı. Arkadan görünüşümüz. Ve en ne dedi? Çıraylı tarafı Zavatskoy spoiler var agen. Ötken sefer Porsche'da görsat kendim. Kotarladı özü salondan. Kotarladı çıkadı. Benim bu 6. seriye GTS. GTS mas GTS. Burada aşık ettim. Bu sedan mas kuzufumuz ne dedi? Kupe desek hem boladı. Çünkü kupe deyişimizde sebep orka bagajımız bana orka laboy bulan bir gelikte açılar. 4 değişiklik, 5 de orunduklik. Bazı karakteristikası bana Allah'a da tanıştırıp otaman dostlar. Gittik. Assalamu alaikum hurmatli yurttaşlar. Kanalımızda abone açılar, kanalımızı güzeltip bora etken barca insanlar. Bugün 31. dekabr, hammalaringizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Dostlar, bugün mana BMW avtosalondaman. Oldingi videolarimda aytib o'tgandim, ukamiz videolarimizni kuzatib borarkan, aka BMW avtomobillardan bo'lsin degandi. Mana bugün BMW avtosaloniga keldim. Hozir qisqacha birinchi narxlari bilan tanishtirib o'taman dostlar. BMW M8 bor, X7 turibdi. Oq rangda. Birinchi narxlari bilan qisqacha tanishtirib o'taman, keyin Adenni xarakteristikasi va boshqa ma'lumotlarni abzor qilib ko'rsataman. Agar sizga Adenni o'sha mashina haqida video qiziq bo'lsa, kanalimizga o'tib obuna bo'lib, o'sha sizga kerak bo'lgan videoni ko'rishingiz mumkin do'stlar. Kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling do'stlar. Keyingi qiziq videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Kommentariyada qaysi mashina sizga qiziq qoldiring, keyingi videolarimizda harakat qilamiz. Siz so'ragan mashinalar chiqarishga do'stlar davom etamiz. Yana bir bor hammalaringni bayram bilan. BMW 6. seriya GT do'stlar. Davom etamiz, xarakteristikasi haqida qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar. Aytib o'tdim, 3 litr avtomobillik, 6 ta silindrlik, 24 ta klapanlik dizel motor bilan jihozlangan. Judayam chiroyli rangda. Tak uzunligi 5 metr 10 santimetr. Balandligi boshqa sedanlarga qaraganda anchagina baland, 1 metr 53 santimetr. M5 ko'rsatgandim, 1 metr 47, undan anchagina past 10 santimetr baland. Keyin bu yerda clearance'imiz ham. Clearance'imiz anchagina baland. Ancha bo'lib endi, ancha emas, 14 santimetr. Eniga do'stlar. Eniga 1.90 cm, 1.90 cm. Mana orqa parktroniklarimiz, mana bu yerda orqa kameramiz. Bashti BMW'larda hammasida 360 gradus kamera bor. To'rtta eshiklik mashinamiz, 4.5 ta nima deydi, 4.5 ta sedinalik deb aytilgan, o'zi aslida 5 ta o'rindiqlik deymiz. O'rtada ham bar borligi uchun orqa sedinada 4.5 ta deb aytilgan do'stlar. Salonimiz oynak bilan birga ochiladi, juda ham chiroyli. Sim ochildi. Va eshigimizda menimcha hozir bemalol hammasida davotchik bor. Ko'rding? O'zi yopadi. Ozgina yopilmay qolsa, avtomatik davotchik o'zi yopib oladi. Tak, hozir orqa bagajimizni ochish iloji bo'lsa ko'rsataman mana tabloda. Do'stlar, ko'rinayapti degan umiddaman. Bunday qilamiz. Hozir qaysi eshik ochilsa ko'rsatyapti. Hozir men old eshikni ochdim, ko'rsatyapti. Orqa bagaj do'stlarim ko'rsatadi hozir.
Simpson. Özü yapardı. Jack orka bagajımızdı. Simsim. Ko'rdilaringiz do'stlar, orqa laboy bilan birgalikda ochiladi. Bu mashinaning qulay tarafi oilaviy hisoblanadi. Bu shtoramiz olinadi do'stlar. Hozir olmay qo'yadik. Olinadi. Orqa sidinamiz yotadi. Shunda bagajimiz juda ham katta bo'ladi. O'zi tak. Bu tagida ham narsalarimiz bor ekan. Menimcha buni tagida zapaskamiz bo'lsa kerak. Tik. Sim. Yapamız. Bagajımız da satışına katta. 500 litrelik. Dostlar. Knopka bilan yapıladı. Orka bagajını giymizem. Şurada hem çıralı. Orka kapotumuzu açtı. İlacı bulsa. Açıp kursatamayın. Köp avtomobillerde açtı. İlacı bulma yaptı. Çünkü aytib o'tdim, akkumulyator o'tirib qolmasligi uchun alohida bular o'zlarini nima deydi, sim bilan ulab qo'yishgan ko'p mashinalarga ochish iloji yo'q. Agar ochish iloji bo'lsa, ochib ko'rsataman. Aytib o'tdim, 3 litr oldi kapotimizda 3 litr obyomlik dizelli motor, 6 ta silindr, 24 ta klapanlik. Silindrlarimiz V obrazis emas, red bo'lib joylashgan. Menimcha bunaqasiga joylashgan bo'lishi kerak. Narxini aytib o'tdim. 5.446.000. Hozir salon qismiga o'tamiz. Qisqacha tanishtirib o'taman. Davom etamiz. Do'stlar, oldi kapotimizni ochdi, iloji bor ekan. Hozir ochib ko'rsataman buni. Hoppa. Mana do'stlar, kapotimiz. Dizelni turbo nadovlik dvigatelimiz. O kabellarga e'tibor beramiz do'stlar. Aytib o'tdim. O'zlari akkumulyator olmasligi uchun kabel bilan ulab qo'yishgan, chunki faralarimiz kurglas o'tishni yoniq turibdi. Orqa oldi faralarimiz va salonimizdagi polnisti elektronikamiz ishlab turibdi. Tak. 3 litr obyomlik dizelni motor, 6 ta klapan. Silindrimiz do'stlar, men bunaqasiga degandim. Yo'q, bunaqasiga joylashgan ekan. Mana 1 2 3 4 5 6 ta silindr, 24 ta klapan. ABS sistemamiz albatta bor. Ko'rinyapti degan umiddaman. Orqada. Hozir qorong'iroq bo'lgani uchun ko'rinmaydi. Hop, umivaykamiz bor, konditsioner bor do'stlar. Kapotimiz shu do'stlar. Hamma narsa bor. Bu yerda turbada o'ta vozdix chiqarib, vozdixni olib chiqarib yuboradigan filtrimiz. Ana bu yerda ana bunaqangi turbalari usilenni bo'lgan. Bu ham bitta qulaylik desak ham bo'ladi. Kapotimiz shu. Ko'p kapotga vaqt ajratmaymiz, kapotimizni yopamiz. Tak, yopildi. Salon qismiga o'tamiz do'stlar. BMW 6 seriya GTS Vashi Agon. Salon qismiga o'tamiz. Polnisti elektronikamiz ishlab turibdi bundan. Salon qismimiz parogimizda M yozuvlarimiz bunisida yonmaydi. 7-chi seriyada ko'rsatgandim. Oq koja, oq emas, maloshni desa ham bo'ladi. Oq aralash sideniyamiz. Sportivni. Albatta elektroprivodlik. Tik. İşlemayapti hozir. Elektroprivodlik sideniya. Sideniya. Tak. O'zi yopdi davotchigimiz. Do'stlar, mana rulimiz. Multifunksional rul. Deymiz, multifunksional rul. Rulimiz qiziydi. Rulimiz qiziydi. Steklopodyomniklarimiz va bakoylarimiz legirovkasi. Ya
Salonumuz judayam chiroyli. Polnosti oq koja va bunaqangi podsvetkalar bor. Hozir yashil yonib, yashil emas, siniy yonib turibdi-kan buni. Mana bu yerdan sozlashimiz mumkin. Hozir bu yerda oldingilariga o'xshagan yondi. Start stop knopkamiz mana do'stlar, yana bir marta bossam уже zavod bo'ladi. Buni iloji yo'q. Ana bu yerda tak zakrit sobshcheniye. Mana dobro pozhalovat уже yondi. Приборларимиз hammasi, oldi tabloyimiz. Tak. Домой. Так, mana bo'ldi do'stlar. Düğümü hazır esimden çıkıp kaldım. Önce 15 düğümlük olsa gerek. Bortoya kompüter, sensörlü ekran, navigasyon sisteması var. Telefondan ulaş funksiyası var. Multimedya sistemimiz 360 gradus kamera, zadni vid kamera. Karobka передачımız dostlar. 8 baskıçlı avtomat. Aytib o'tdim 6 silindirlik. 24 klapanlik 3 litrlik dizelli motor. Dizelli motor bo'lganligi uchun dizelli motor juda ham kuchli bo'ladi. 6 talik emas, 8 talik korobka передачи o'rnatilgan. Mana bu yerda ruchnigimiz, bunda ham rejimlarimiz bor. Sport, komfort, eko rejimimiz va parkovkani saqlash rejimimiz ham bor ekan do'stlar. Mashinani bir marta parkovka qilib saqlab qo'yasiz. Keyingisida mashina o'zini-o'zi avtomatikki parkovka qiladi. Oldingilarida ham bo'lgan bo'lsa kerak, balki men ko'rsatmagandirman. Bonusida mana bezprovodniy zaryadkamiz bor ekan. Bu yerga telefonni qo'yamiz, mashina o'zi avtomatikki xullas shundan bezprovodniy zaryadka. Mana bu yerda 12 voltlik telefonni zaryad qilish uchun razvedka va bu yerda stakan qo'yishimiz uchun. Bu mashina MP5 va boshqalariga qaraganda anchagina arzon bo'lgani bilan nima deydi, komplektatsiyasi anchagina ko'proq ekan. Men o'zim shunaqa o'ylayapman. Ularda motor obyom kichik ko'p bo'lsa, bunda salon qismida komplektatsiyamiz ko'proq ekan. Ana bunda ham xuddi oldingilariga o'xshagan. Klimat kontrolimiz уже ishlashni boshladi. Hozir mana bu yerdan men o'tirgan voditelskiy zinani klimatini sozlashimiz mumkin. 21.5 turgan bo'lsa, bu tarafdan passajerskiy передний сиденьяны климатını sozlashimiz mumkin. Уже ishlashni boshladi do'stlar. Hozir o'chiramiz. Va o'chirish mana bu yerdan sensorli ekran orqali o'chdi уже. Hozir ikkinchisini ham o'chiramiz, o'chdi do'stlar. Tak, mana bu yerda radioyimiz ishlab turibdi. Va mana shu kichkinagina sensorli ekran orqali rolimizni qizishi, sideniyani qizishi, sovishi hammasini boshqarishimiz mumkin do'stlar. Aytib o'tdim oldingi videoda mana bu joystick orqali. Mana joystickni qimirlatsangiz multimedia sistemani boshqarishimiz mumkin. Mana. Так. Ana bu yerda barimiz do'stlar. Sim. Bar, bu yerda ham 12 voltlik razvedkamiz bor. Yopamiz. Rolimiz ko'tariladi, tushadi. Cruise control bor, klimat kontrolni ko'rsatdim. Hozircha shu sideniyamiz. Sportivniy sideniya, juda ham qulay. Ichiga cho'kib ketasiz. Gaz bossangiz mashina tagingizdan chiqib yugurib ketadi do'stlar. Tak, davom etamiz. Mana bu yerda mana
Ana haliginda ishlamagandim ana hozir o'zi start stop knopkamizni bosdim, bosdim, o'zi ishlayapti. Ha. Dinamos elektroprivodlik. Start stop knopkamizni ko'rsatmagan bo'lsam, do'stlar, mana start stop knopkamiz. Mana yana bir marta bossangiz o'zi zavod bo'ladi. Tak, yopamiz. Mana orqasi dinamiz, orqasi dinamizda ham mana parogimizda M yozuvlarimiz var. Orqasi dinamiz ham dastatishdan katta. O'zi qanchagina joy qolayapti. Boshqa versiyalarga qaraganda menga juda ham yoqdi bu mashina. Chunki juda ham qulay ekan. Ham katta bagajnik, oilaviy mashina desak ham bo'laveradi. Mana bu yerda 2 ta bitta emas, 2 ta 12 voltlik telefonni zaryad qilish uchun razvedka. Mana bunisida ham klimat kontrolimiz monogazonalik. Mana u ishladi. Hozir ishlashni boshladi, havo chiqaryapti. Sim sim och. Klimat kontrolimiz mana bu o'ng tarafdagi. Bunisi ham ishlashni boshladi. O'chiramiz. O'chdi. Klimat kontrolda ham juda ham foydasi bor. Masalan, kimgadir issiq havo yoqmasa, sovuq havoni o'ziga bosishi mumkin. Mashinamiz 4,5 ta o'rindiqli deb aytib o'tiladi, chunki bunaqangi qimmat mashinalarda hech kim orqasi dinda 3 kishi qisilishib ketmaydi. Orqa mana barda hisobiga 4,5 ta deb aytiladi. Orqaga 2 kishi hisoblangan. Barimiz. Сейчас. Mana barimiz do'stlar. Mana bu yerda ochsak mana. Stakanlar qo'yishimiz mumkin. Tak, yopamiz do'stlar. Uje avtosalonda yopishyapti ekan. Davotchik ishlayapti. Do'stlar, mana shu yerda videoga yakun yasaymiz. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa klass bosing. Hozir keyingi mashinalarni ham qo'ldan kelgancha avtosalondan ko'rsataman obzor qilib. Sizga keyingi mashinalar qiziq bo'lsa, keyingi videolarimizga o'tib ko'rishingiz mumkin do'stlar. Keyingi videolarimizga o'tib ko'rib, kanalimizga obuna bo'ling. Kommentariyalarda qoldiring, qaysi mashinalarni ko'rishni xohlaysizlar? Bentley'mi, boshqami? Avtosalonlardan qo'ldan kelgancha narxini va obzorlarini qilib ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Keyingi mashinamiz mana M8 hozir sizlar bilan chiroyli qilib, obzorni qilib ko'rsataman. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling. Hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz do'stlar. Davom etamiz.